Assalomu alaykum, hurmatli YouTube foydalanuvchilar va bizni kuzatib borayotgan do'sti birodarlar, mana darvozamiz svarkadan chiqib bo'lgan holati. Bu darvozamiz Namanganga o'rnaydi. Namangan shahriga o'rnaydi. Alloh xolis, mana shu darvozalarimizni kraska qilish jarayonlarini siyonga qilganmiz. Qolgan mana bu video davomida ko'rsatib o'tamiz. Shpaklovka qilingan joy holati, gruntovka sepish holati, shularni hammasini video qilganmiz. Video davomida ko'rsatib o'tamiz hammasini. Xo'p, mana bu arkali darvozalarning muammosi bo'ladi. Ko'pincha ko'pchilik aytishadi. Shu arkali darvozani arkalar yorilib ketadi. Shuni hisobiga arkasi darvoza tavsiya qilamiz deyishadi. Bu arkani shu svarka qilishda polni svarka qilish kerak, o'sha arkani polni oralarini svarka qilib chiqish kerak. Mana shu holatni, mana arkali joy ko'rib turibsizlar. Mana arkani polni svarka qilinsa yorilmaydi, xudo xohlasa. Mana bu yoqda shpaklovkadan chiqayotgan darvozamiz, mana tayyorlash jarayoni, mana ko'rib turibsizlar. Fasoni boshqacharoq chiqqan. Bu Toshkent fason deydi bu. Bu darvozamiz Sirdaryo viloyatiga o'rnaydi. Keyingi videolarimizda shu ustunovka qilgan holatlarni ham video qilib tashlaymiz. Ko'rasizlar, xudo xohlasa. Ikki qavatli bo'lgan bu darvozamiz ham. Ichiga stiklovata solingan. Ikki qavatli darvoza bo'lgan shu. Mana arka bo'lgan. Bundan shu o'sha arkali joylarni polni o'sha bolgarkada kesilgan joylarni shpaklovka qilib yopib chiqiladi keyin. Svarka qilib olinadi. Svarkani tozalab turib, keyin shpaklovka qilinadi. Kesaklari bo'ladi. Endi kesaksi kelishuvga qarab, o'zi 12 rossiyalik shveller bo'lgan. Kelishuvga qarab turib, shveller deyilsa shveller, profil deyilsa profil qilib berilaveradi. Darvozamiz mana shpaklovkadan chiqqan holat, mana ko'rib turibsizlar. Ikkita katta qanotlari, kichkinaklari oddiy bo'lgan, razmer kattaroqligini hisobiga. Mana keyingi darvozamiz, mana ko'rib turibsizlar. Bu darvozamiz ham chiroyli chiqqan ko'rinishi, hozir gruntovka sepish jarayonidamiz. Gruntovkada keyin yana kraskasini sepamiz. Mana kletka trelobus fason deydi. Shu 4 ta kletkasi, kichkina kletka oddiy ochilib yopiladigan bo'lgan. Ikki qavatli bu darvozamiz ham. Darvozamiz Toshkent shahriga o'rnaydi. Xudo xohlasa bugun tayyor bo'ladi, ertaga ustunovka qilib yuboriladi. Ustunovka jarayonini ham video qilamiz, xudo xohlasa keyingi videolarimizda ko'rishingizlar mumkin. Mana kraska sepilyapti bu qanotiga, mana ko'rib turibsizlar, gruntovka sepiladi birinchi, keyin kraskasini sepiladi, keyin shu shpaklovka holati. Mana o'rtasida guli, bu smala degan material bor, shu smala deydi bu nomini. Yilim emas, alyuminiy emas bu. Yilim haligi qattiqroq metaldan tayyorlanganda bu, ko'rib turibsizlar o'zi holatini ham. Profil materiallar, listlari hammasi qalinda bo'lgan, ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa ish sifatini ham o'zingiz baho berasizlar. Mana xizmat bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dostavka ustunovka xizmatlari mavjud. Telefon nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Telegram, WhatsApp, Imo barchasi mavjud. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. O'rtasidagi shu aytib o'tgan mana u smala deb aytgan mana gulimizni o'shani o'rniga misol listdan qo'yib ber deyiladigan bo'lsa, misol kuchli list qo'ysa bo'ladi. Shu mana ko'rinishi bunchalik vid bermaydi-yu, lekin shu gulni o'zi qilib chiqarsa bo'ladi. Temirdan qilib tayyorlab ber deyiladigan bo'lsa, klient endi kelishuvga qarab turib tayyorlab berilaveradi.